Oyuncu işonchlikken sizlere oynayışlarınızı tavsiye kılalımız. Yani özümüzü şu lota kartamızda kaytamız. 250 rubl yani bilet narxını yutkandı. Endi esa unaqa emas. 100'te bilet boladı, 300 rubldan boladı. Çünkü biz 3'te yutuk koyduk, şunun için 300 rubldan boladı. Assalomu alaykum aziz yurttaşlar. Sizler bilen yana men Elmurod Muqimov. Kecha tashkil qilgan loto oyunumuzun ikinci sonunu, g'oliblarini taqdirlash marosimi qildik. Yani biz va'da berganimizdek sovg'alarni uylarigacha olib borib berdik. İkkita g'olibimiz bo'ldi unda. İkinci sonumuzda birinci g'olibimiz Boysun tumani Ilich qishlog'idan Qudratov Sayfullo akamiz bo'ldi. U kishi pilisos yutib oldi. Hozirgi videomiz Qudratov Sayfullo akani uydagilarga pilisos berish jarayonini sizlarga taqdim etamiz. Men Qudratov Sayfullo uzlatodan 31-chi biletni o'ldim. Chang yutgich yutdim. O'yin haqiqiy ekan, o'yinlar omad tilayman. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana men Elmurod Muqimov. Kecha o'tkazgan loto o'yinimizdagi g'oliblar, ya'ni pilisos, ya'ni chang yutgich va muzlatgich egalariga o'z yutuqlarini olib borib beryapmiz. Hozir mana birinchi Boysundan yutgan ekan chang yutgichda hozir 31-chi bilet egasi Qudratov Sayfullo aka yutgan ekan. Mana bu pilisosni birinchi Boysun tomonga olib boryapmiz. Zor musunuz? Yaşşı rahat olayım aşkım. Açamazsın Yusuf Aga. Aga! Aray! Şuna Pavarot'tan, Ilich'ten burulgandan giyin. Koş. Burulgandan giyin. Doğru ötüp gitem. Yabımızı şurada bitti. Kanal var. Şu kanal yok alıp. Kanal tamamen burulayım mı? Numa kılayım. Kanaldan ötmezsen, kanallıkta ondan yol var da, kanaldan ötmezsen bu bandıkan tarafta kilitlemesin, kanaldan ötmezsen taş köçeğe burulur onun kol tarafı. Taş köçeğe hazır burulamız, nanıgısta burulamız. Hazır, koymak durun da. Hop, hop, maalesef. Bana bu taş köçeğe burulduk, doğru paske düşüp barı mi? Bir odam uyga kiradi, birov shu birinchi oldirog'idan keyin kirayikmi, birdanmi, ikkidanmi?
Yana arıq ketken kişi arıqdan ötüp burulun. Ha boldu. Arıqdan ötüp burulduk. Burulun tör kere gelsen ziyar yolda akırı şu. Akırı yana bitti burulmuş var özür. Ya da başka yolu yok. Bitti burulmuş şimdi burul kere ziyar da çıktık man. İyi de olsun. Şükür ederseniz. Boldu boldu. Aka fazmanı boruyamız. Şu yolda kere gelsen ziyar akırı çekele verin yolda. Mana ko'rib turganlaringizni Qudratov Sayfulla akaning uyiga keldik. Mana Qudratov Sayfulla akaning assalomu alaykum. Kim bo'lasiz aka? Ukasi bo'lasiz. Mana sovg'ani topshiramiz. Mana kecha akangiz bizni loto o'yiniga qatnashdi va pilisos sohibi bo'ldi. O'yinimiz ishonchlimikan? Mana beryapmizmi? Ha, ishonchli haqiqatan ham berilyapti, olyapmiz. O'yin ishonchli ekan, sizlar o'ynashlaringizni tavsiya qilamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, Sayfulla akamizning ukasiga sovg'ani topshirdik. Uydagilar xursand, eng asosiysi o'yinimiz ishonchli va va'da berganimizdek, uyingizgacha yutgan yutug'ingizni yetkazib beramiz degandik. Mana ko'rib turganlaringizdek, oborib berdik. Endi esa ikkinchi video lavhamiz esa xalidenlik sohibini taqdirlash marosimini taqdim etamiz. Bu xalidenlikni Muhammad Solih aka, ya'ni Muhammad Solih aka Sho'rchi tuman ijtimoiyat qishlog'idan g'olib bo'ldi. Ya'ni o'zlari Rossiya Federatsiyasida hozirgi kunda ishdalar, uydagilariga, ya'ni Sho'rchiga qarab xalidenlikni olib borib berish jarayonini sizlarga taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Mana endi ikkinchi sovrinimizni o'z egasiga topshirgani ketyapmiz. Ikkinchi sovrinimiz xalidenlik egasi 4-chi bilet sohibi Muhammad Solih aka Sho'rchi tumanidan ekan. Sho'rchi tumanidan ekan. U kishining uydagilari bilan bog'landik. Hozir mana Qumqo'rg'on tumaniga keldik. Qumqo'rg'ondan o'tib Sho'rchiga borib, sovg'alarni berish jarayonini sizlarga ko'rsatamiz. Postdan o'tdik. Sho'rchiga qarab boryapmiz. Sho'rchiga to'g'ri kelyapsiz. Sho'rchi tuman ijtimoiyat qishlog'iga ham yetib keldik. Hozir
uydu egaları falan gaplaşıp yutuğunu egasına topşuramız. Assalamu alaikum. Opa yaxşı mısınız, zor musunuz? Bizi oyunda iştirak etti. Lotto oyunumuzda. Xaledinlik yutup aldılar. 3 yıl garantiyası hemen arsası var. Bana açılmaya Xaledinlik. Oyunumuz haqqoniy mi ekan? Haqqoniy ekan. Rahmat sizlarga. Haqiqatdan olib keldik mi? Rahmat. Haqiqatdan olib keldingiz. Rahmat sizlarga. Nasib Xudo xolasa kattaroq bir mashin toshini olib kelayotgan paytam shu uylaringizga kelaylik Xudo xolasa. Mana Imronjon dadangiz tug'ilgan kuniga mana sizga dadangiz tug'ilgan kuningizga sovg'a qilibdi. Rahmat dada. Rahmat deng. Rahmat deng. Rahmat dada deng. Mana ko'rib turganlaringizdek Muhammad Solih akaning o'g'ilchasini tug'ilgan kuniga podarka bo'libdi bu xaledenligimiz. Endi esa yana bitta narsani aytib o'taman. Ko'rib turibsizlar, hozir pandemiya qattiq payti, qo'limizdan kelgancha va'da berganimiz uchun postlardan iltimos qilib o'tib, sovg'alarni o'z egalariga topshirdik. Endi esa sizlarga 3-chi sonimizdagi bilet narxi va biletga qo'yilgan sovg'alar va biletda o'yin qanaqa bo'lish, o'yin tartibi haqida ma'lumot berib o'taman. Undan oldin esa bitta narsani aytaman. Like bosing videomizga. Yangi bo'lsangiz obuna bo'ling. Yana o'zimizni shu lotta kartamizga qaytamiz. Mana ko'rib turibsizlarki, endi men yaqinroq borishga harakat qilaman. Menimcha ko'rinyapti. Avvalgi sonda birinchi qatorni to'ldirgan inson 250 rubl, ya'ni bilet narxini yutgandi. Endi esa unaqa emas. Endi esa birinchi qatorni to'lg'azgan insonga ham bitovoy texnika, ya'ni Artel duxovkasini qo'ydik. Birinchi qatorni to'ldiring va Artel duxovkasi sizniki. 36 litrlik Artel duxovkasi. Bu birinchi va ikkinchi qatorni ko'rib turganlaringizdek birinchi va ikkinchi qatorni to'ldirgan insonlarga esa kir mashina. Kir mashina qanaqa? Kir mashina faqat bittalik bo'ladi. Faqat yuvasiz, suvni to'kib chayasiz. Shunaqa 6 litrlik kir mashina, Artel kir mashinasi bo'ladi. U haqida ham hali video tayyorlab tashaymiz. O'yin boshlanish oldi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi qatorni to'ldirganga esa Artel 32 talik televizorini qo'ydik. Artel 32 talik televizorini qo'ydik. Ko'rib turganlaringizdek, bu gal biletni narxini yutib oldingiz degan sovg'amiz yo'q. Bu gal 3ta o'yinimizda ham 3ta yutuq qatnashadi. Endi esa bilet narxiga keladigan bo'lsak, bilet narxi yana har doimlikdek 100 ta bilet bo'ladi. 300 rubldan bo'ladi. Chunki biz 3ta yutuq qo'ydik, shuning uchun 300 rubldan bo'ladi. O'yinga qatnashmoqchi bo'lib, bilet sotib olmoqchi bo'lgan insonlarimiz, lotto o'yinimizda bilet sotib olmoqchi bo'lgan insonlarimiz bizda pastda Telegram nomer qo'yamiz. Shunga murojaat qilasizlar. Undan oldin esa bu tomonda Sberbank karta, Rossiya Sberbank karta qo'yganmiz. Rossiya Sberbank kartaga pulni o'tkazib, bu Telegram nomerimizga chekini tashlaysizlar va sizlarga o'zingiz tanlagan bilet raqamlaridagi biletlarni sizlarga rasm ko'rinishda jo'natamiz. Yana bitta narsani eslatib o'tamiz. Chek tashagan insonlar, bilet olmoqchi bo'lib chek tashagan insonlar iltimos ism, familiya va telefon nomerlaringizni ham aytib o'tasizlar, chunki biz ro'yxatimizga kiritib qo'yishimiz kerak. Hammasi haqqoniy bo'lish uchun, adashib ketmasligimiz uchun. Yana endi yana bir savol tug'ilishi mumkin. Men Turkiyadaman, men Qozog'istondaman yoki boshqa davlatlardaman. Men qanaqa qilib o'ynasam bo'ladi? Bu savolingizga Telegram orqali bizga murojaat qilasiz. Telegram orqali murojaat qilganingizda o'sha Telegram raqamimizga sizga karta, Visa karta raqam beramiz. Faqatgina Telegram orqali murojaat qilganingizdan so'ng. Yana bir narsani aytib o'taman. Bu O'zbekistondagilar uchun emas, bu o'yinimiz faqat musofirda yurgan aka-ukalarimiz uchun. Bu o'yinni tashkil qilishimizdan maqsad
kimningdir xonadoniga quvonch olib kelish, ya'ni siz musofirda turib, o'sha arzimagan 300 rublga olgan biletingizga uyingizdagilarga quvonch ulashasizlar. Masalan, siz yutuqni yutdingiz, biz sizni joyingizdan tabriklab video ko'rinishda sizga o'sha yutuqni olib borib bergan jarayonni ham ko'rsatamiz. Yana har doimgi gapimizni qaytarib o'tamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'ling, kanallarimiz yo'qayotgan bo'lsa, ya'ni videolarimiz yo'qayotgan bo'lsa like bosing. Kanalimizda yoki videolarimiz haqida qanaqadir bir fikr, mulohaza, takliflar bo'lsa bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Biletlarimiz sotuvga qo'yildi. Bugundan sotuvga chiqqan, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Yana bitta narsani yana ta'kidlaymiz. 100 ta biletimiz to'liq sotilgandan keyin o'zimiz o'yin bo'lishini aytib o'tamiz. Bu o'yin, balki kimlardir unaqa qilyapti, bunaqa qilyapti deyishi mumkin. Bu majburiy emas, hech kimga majburiy emas. Shu o'yin yoqqan bo'lsa, bilet sotib olishlaringiz mumkin. Barcha bizdan bilet sotib olayotganlarga omad tilab qolamiz.